Hammaga salom, sizlar bilan Musharraf. Bugun sizlar bilan qurol modlarini obzor qilamiz. Kimga shu qurol mod kerak bo'lsa, videoga yo'q, undan oldin videoga like va kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Kimga shu mod kerak bo'lsa, videoni oxirida aytib o'taman, qayerdan topish kerakligini. O'shaning uchun videoni oxirigacha ko'ringlar. Unda mana shu avtomatlarni olishni boshlaymiz. Vektor xohlagan avtomatlarni olamiz. Shix bor, Spas 12, bu bor, bu bor, o'shanday bombalar bor, har xilcha, granata. Bu bor keyin. Keyin mana bu yoqda yana ozgincha qurollar bor yana. Короче, mana. Ha, kreativda bo'lganim uchun o'qlar cheksiz ko'rsatyapti. Hamma mod ishlaydi, hammasi. Agar eksperimentlarda yo'qmasalar ishlamaydi. Mana ko'rsam, o'ldirib qo'ysam. Hoy, hoy, tovuq. Bugun sen o'layotirsan. Bilasizlarmi, bittada o'ldiradi. Lekin boshqa moblar bittada emas. Ko'rsanglar bu shiqshiq. Bu aka. Keyin durbin bor, yaqinlashtiradi. Nimaga yaqinlashtiradi? Men tushunmadim durbinni. Yoki taqish kerak. Короче, bu mata. Bomba. Qani? What? What the fuck? Dahshat ko'payib porlatdi. Butun bir O'zbekiston yo'q bo'ldi. Bu nima? Ha, mana tezlik bilan keyin nima berar ekan? Tushunarli. Keyin yana boshqa avtomatlar ham bor. Hozir revolver bor, Glock, to'pponchalar, keyin mana bu. Snayperlar bor. AVM. Mana to'pponcha. Cho'chqa. Bugun sen o'layotirsan. O'ldi. Keyin bazooka bor. What? Mana. Voy, bug. Ha, bug bu. Mana shuncha joy bo'ldi. Keyin MP Gold. Keyin bu AVM. Ko'zlab turib otasizlar. Keyin bu MP AVM. Uchamiz va bitta mob topamiz. Короче, mob topaman. Короче, ko'zlaysizlar. Otasizlar. O'qlash animatsiyalari ham cho'tki. Tiq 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 etib o'qlaydi. Ko'ryapsizlar. Keyin bu bor. Sekin, sekin, sekin. Mana xuddi zombi apokalipsis yoki banditlarga qarshi chiqayotganda qilasizlar. Sekin chiqasizlar. Qochasizlar, qochasizlar. Chiqasizlar. Qochasizlar. O'tirib o'tib chiqib ketasizlar keyin. Keyin kelasizlar. Qochasizlar, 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 o'qlaysizlar, chiq, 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 chiq. Keyin kelasizlar, yana. Hop hop, ma. Bundoq. Ko'zlaysizlar, sigir bo'ladi shu yerda. Qochasizlar. Qochasizlar, qochasizlar. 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 Dahshat. Keyin yana bitta gap. Bu narsalar survivalda mana qo'lda ushlab turibdi avtomat. Glockni. Bu narsalarni survivalda ham yasasalar bo'ladi manaki. O'zining yasaydigan stolchalari bor. Buniki bu maniki, ammo bu mana shu o'q, bu o'qni yasaydi, bu gun deb, ya'ni gun yozib qo'yibdi. Bu avtomat yasaydi. Ikkovini ham выживание yasalar bo'ladi. Ko'pincha ko'p hamma avtomatga o'qlarga ham avtomat o'ziga ham faqat temirdan yasaladi. Hammasi temirdan yasaladi. Hammasi. Avtomatlar hammasi boshqa hech narsa ishlatmaydi. Faqat temir. Temir, temir, temir hammasi. Sizlarga выживание ga o'tib ko'rsataman. Ertaroq bo'ladi birinchi. Time set day va olasizlar, qilasizlar, keyin to'rtlar birinchi temir olaman, sizlar keyin yasab ko'rsataman. Temir, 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 temir blok olamiz. Yo'q, temir blok emas. Temir o'zini. Slitk. Temir slitk manaki. Bo'ladi, keyin yasaydigan stolchasi. Stolchasi bo'ldi. Ikkina narsa bu avtomatik, bu o'qniki. Tars o'tasizlar. Tars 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 qilasizlar, tam mana shuni qilasizlar, olasizlar. O'la. Keyin bo'ldi. Yasashni o'rgataman hozir sizlarga. Qaranglar bolalar. Bunga versa kerak bo'lmaydi. Tirs qo'yasizlar. Bunisidan ham tirs qo'yasizlar. Biroq mana bunisi avtomatniki, narisi o'qniki, zombi kelyapti. Avtomatni ol. Keyin bunga temir blok kerak bo'ladi. Temir blok, keyin qurolga o'tasizlar. Mana qilichga bosasizlar yoki mana ko'zga bossanglar avtomatlar yasashni ko'rsatadi. Masalan, mana shuni yasashlar mumkin. Endi temir, hammasi temir. Keyin bronyalar ham qo'shib beradi aka, shapka, bu hali yasab ko'rsataman. Kiydi, kiydi. Odamni yomon chiroyli ko'rsatadi. Mana cho'tki askarlarga o'xshab ko'rib qolasizlar. Mana sizlar avtomat ushlaysizlar va buni ko'rsatadilar mana aka. Chekka turibdi. Avtomat ishlayapti, cho'tki. Chotka. Keyin o'qlar yasab o'tasizlar. O'zini ko'rasizlar, mana xohlagan o'qlar yasaydi. Hammasi temirdan yasaladi. Ko'rasizlarmi? Hammasi temirdan. Bunga faqat temir ketadi. Keyin men sizlarga aytganimdek, Telegram kanalim, modlarni Telegram kanalimga tashlab qo'yaman. Telegram kanalim esa yo описаниеda bo'ladi, shu videoni yo описание yoki shu videoni kommentariyasida bo'ladi. O'tib videoni bemalol yuklab olib, modni yuklab olib bemalol ishlatsalaring bo'ladi, seriallar olsalaring bo'ladi. Keyin shu videoga 10 ta like yig'salaring, Telegram kanaliga tashlab qo'yaman. Keyin prosmotr ham juda kam qolyapti. O'shaning uchun prosmotrda ham bomba qilib beringlar. Tanishlaringni jo'natib, tanishlaringni jo'natsalaring, chotka. Такая же была. Hozir mana buni men moddan cheksiz olganim uchun o'q cheksiz. Bunda esa yo'q, o'q otmaydi. Otmaydi mana. Chekkada ko'ryapsiz, bosyapman, otmaydi. Mana o'q cheksiz. Chunki cheksiz olganman. Cheksizdan olsalaring o'qi tugamaydi. Lekin yasasalaring o'q yasasalaring keyin o'qlab otadi keyin uxlagandan keyin. O'qi nima buniki? AA 12 yozamiz. AA 12 shumi? Ha, mana. Ana o'qi. 20 ta 20 ta. Kelasizlardan otasizlar. 3 ta o'qda hal qildi muammo. Sigir ya'ni. Orqasi tog'ini ham o'ldirdi. O'libdi. Uzr, telefon sal qotyapti. Короче, bu oddiy telefonlarga ham ishlayveradi, просто. Telefon buncha чётко telefon. Что xotirlik. Короче, shu video shu yerda tugaydi. Videoga like, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Tezroq 8000 ta bo'laylik. Unda bye bye.